Jason va uning singlisi Zoe yozgi ta'tildan keyin Kacholik maktabiga o'qishga qaytishdi. Jason musiqaning shaydosi va har kungi qo'shiqlarini internetga yuklab o'z muxlislariga ega bo'lgan internet yulduzi edi. Kacholik maktabiga Safiya ismli yangi rohiba ishga olinadi. U ayolning oldingi ish joyidan maqtovnomasi bor edi. Rebika xonim Safiyaga labidagi pomadani o'chirib tashlashini aytadi, chunki rohibalarga bu mumkin emas edi. Rebika xonim Jasonga Safiyani tanishtiradi va bu ayol endi sizlarning yangi sinf rahbarlaringiz deydi. Shundan so'ng Safiya o'z xonasiga kiradi va Jason kuylagan qo'shiqlarni internetdan eshitib, o'z divanida yotadi va ekrandagi Jasonni o'padi. Shundan so'ng Jasonni jonli ijro etishini eshitadi va Jasonni maqtab, "Biror kun yolg'iz gaplashib olishimiz kerak" deydi. Ertasi kuni Safiya o'quvchilarga o'zini tanishtiradi. Shu vaqtda Jasonga Sara Croft ismli qiz iliq munosabatda ekanligini ko'radi va jahl bilan Sarani joyiga o'tirgizib qo'yadi. Dars nihoyasiga yetganida Safiya Jasonni o'z xonasiga taklif qiladi va o'z xonasini eshigini ochiq qoldiradi. Safiyaning rejasi ish beradi va Jason ayolning kiyimsiz holatini ko'rib qoladi. Shu sabab bo'ydoq yigit tuni bilan rohiba haqida o'ylab chiqadi. Ertasi kuni Safiya Sara yana Jasonga yaqinlashayotganligini payqadi va Saraning xonasiga kiradi. Taqiqlangan moddani uning kitob ichiga solib qo'yadi. Yangi o'quv kuni boshlanganida Safiya Sarani hammaning ichida sharmanda qiladi va maktabdan haydatadi. Safiya aslida rohiba emas. U Jasonni internetda ko'rib, sevib qolgandi. Shu sabab uni qo'lga kiritish uchun hamma narsaga tayyor edi. U internetda Jason o'qiydigan maktabga yangi rohiba ishga olinganini ko'radi va uning aqlida dahshatli reja paydo bo'ladi. Va rohibani oldiga borib, uni o'ldiradi va uning o'rniga Kacholik maktabiga o'qituvchi bo'lib keladi. Shu sabab Safiya Jasonni bir daqiqa ham yonidan ketmaydi. Tunda Safiya Jasonning xonasiga kiradi va u bilan jinsiy yaqinlikka kirishadi va bo'lgan barcha voqeani o'z telefoniga yozdirib oladi. Shundan so'ng Jason gunoh ish qilganini tushunib, tavba qilish uchun cherkovga boradi va ichidagi dardlarini rohibga aytib beradi. Lekin yashirin xonadagi rohib emas, Safiya edi. U yana shu yerning o'zida Jason bilan birgalikda bo'ladi. Shundan so'ng Safiya Jasonga barcha haqiqatni aytib beradi va o'zi bilan qochib ketishga da'vat qiladi. Safiya boy ayol edi. Shu sabab Jasonni sevib qolgan va o'zi bilan ketishi uchun barcha narsaga tayyor edi. Faqat Jason Safiyaga rad javobini beradi. Ertasi kuni Rebika xonim Safiyaga Sara yana maktabga qaytgani haqida gapiradi. Chunki uning ota-onasi maktabning remonti uchun homiylik qilishgandi. Jason va Sara yana topishib olishadi. Safiyani rashqi kelib, Sara cho'milayotganda hammomga kiradi va uni urib, boshini yorib ketadi. Ertasi kuni Jason buning orqasida Safiya bor deb o'ylab, uning yoniga keladi va "Sen aybdorsan" deb aytadi. Safiya esa video tasvirini ko'rsatib, Jasonga shantaj qilishni boshlaydi. Shundan so'ng Jason bor haqiqatni singlisiga aytib beradi. Rebika xonim esa Safiya aslida haqiqiy rohiba emasligini bilib qoladi. Bu vaqtda Jason va singlisi Safiyaning xonasiga kirishadi va uning noutbukidagi narsalarni ko'rib, barcha haqiqatni bilib olishadi va Safiyaning haqiqiy ismi aslida Laura Patterson edi. Ular Safiyaning oldiga kelib, barcha haqiqatni aytishadi. Safiya esa ularni ikkalasini ham yerga otqizib qo'yadi. Safiya qo'lidagi buyum bilan endi Jasonni singlisini o'ldirmoqchi bo'lganida Rebika xonim ularga yordamga keladi. Lekin men afsuski, u ham Safiya qarshisida hech narsa qila olmaydi. Faqat Jason qo'lidagi atverkani Safiyaning orqasiga sanchib qo'yadi. Shundan so'ng ularning yangi hayotlari boshlanadi.